Oyog'i ham bunaqa oddiy emas, qavatli bo'lgan. Demak, shu turishini 3 million 300 300 ming berasiz. so'm 12 talik. Bo'ladi, aka. Do'stlar, mana shu videodan ko'rib kattagina stol, stul mebelimizni atigi 3 million 300 ming so'mga xarid qilsanglar bo'ladi. Assalomu alaykum, Mebel обзор kanalining qadrli obunachilari. Hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi video обзор imizni boshlaymiz. Do'stlar, juda ham ko'pchiliginglarga tanish bo'lib qolgan birinchi qo'l usta Shahobbos akani mebellarni обзор qilib beramiz. Manzilimiz Andijon viloyati, Oltinko'l tumani bo'ladi. Andijon ekan, uzoq ekan demaysizlar, O'zbekiston bo'ylab hamma viloyatlarga yetkazib beryapti. Yetkazib beryapti deyishimiz sababi, juda uzoq yillardan beri reklama masalasida mebellarni обзор qilib kanalimga juda ko'p chiqarib berganman. O'zinglar ham mana hozir ko'rishinglarga taniysizlar. Video davomida hammasi 12 talik ko'rsatiladi, mana boshidan oxirigacha обзор qilamiz. Endi 24 talik, 18 talik, 16 talik buyurtmaga ham qilib beradigan, uni ham ko'rsatamiz. Xudo xohlasa. Mehnatimizga bitta layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Bonuslari, vodiy bo'ylab доставка ham bepul qilib beryapti. Qani bo'lmasa, обзор ga ket. Bismillahir rohmanir rohim. Qadrdonlar, обзор imizni boshlayveramiz. Shahobbos aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hoji aka. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, aka? Charchamang. Yaxshi kelib oldingizmi, aka? Ishlarni go'zallarini tayyorlab qo'yibsizlar, aka. Xudo xohlasa. Hammasidan bor ekan. Hamma komplektdan bor. Xo'p, aka, demak, vodiy bo'ylab доставка ni bepul qilib beryapsiz. Boshqa Albatta. viloyatlarga arzonroq shopir topib beryapsiz. Topib beryapmiz, aka. Kamiga folgalarigacha bepul qilib berasiz. Bonusiga folga urab beryapmiz. 100 ming qo'shib bering demaysiz. Yo'q. Bo'ldi, 50 ming, 100 xo'p ming, bo'ladi. 200 ming qo'shing demaymiz. Endi, aka, обзор imizni boshlasak, bir chekkadan краска si qanaqa, materiali, yog'ochi, размер i, aka, siz o'zingiz tushuntirib berganingiz Bo'ldi, boshqada aka. baribir. Albatta, aka. Ha, и keyin hammasida mana, do'stlar, 12 talik variant. Uni ham tushuntiramiz, 14 talik, 20 talik buyurtmaga ham qilib berar ekan, Qilib uni ham beramiz, aka. tushuntiramiz. Xo'p, aka. Aka, birinchisidan boshlasak. Xo'p, aka, bunimiz Monika Kobra. Oq жемчуг цвет, aka. Ko'k material kombinatsiya qilingan, Ottocento, aka. Xo'p, bu ishimiz 12 kishilik. Xonalar 320 ga 120 ishlangan, aka. Xonalari xon taxta bo'ladigan variantda. И xonamiz MDF dan bo'lgan, российский MDF. Xo'p, laminat emas. Chidamlik. Yo'q. Laminat emas. bo'lsa, arzonroq bo'ladi. Arzonroq bo'ladi, aka. Xo'p. Xo'p, bu komplektimiz, aka, xo'p, yong'oq emas bunisi. Xo'p, yog'ochi yong'oq emas, baqa terak. Baqa terak. Yong'oqdan bitta arzon Bitta yuradi. arzonroq yuradi. Buni narxi 5 million 400 ming so'm. 12 talik. Mana shu turishi. Shu turishi. Shu turishi. 5 million 400. 400 ming so'mga dastak ichida vodiy bo'ylab qilib beramiz, aka. Xohlang shampan, xohlang oq qilib beramiz. Ha, rangi o'zgardi, Rangi puli o'zgardi. o'zgarmaydi. Endi qarang, xuddi shuni yong'og'ini 6 million 200 mi bo'lyapti? Chiqarganmiz, to'g'ri. Ha. Endi yong'oq desa ham qilib bera olasiz. Yong'oq desa ham hozir uni ham aytib o'tamiz. Xo'p. Keyingi ishimiz, aka, moychechak gul. Xo'p, yog'ochi nima buni? Без планка deyiladi. Bu yong'oqdan, aka. Ha, mana bunisi yong'oqdan, 12 ta. Yong'oq. Bu 12 tali, aka. Gulida farqi bor. Gulida farqi bor. Moychechakiga ma'da bernavchiga bo'ladi, aka. Qo'shilgan ko'rgan bo'lsanglar. Xo'p, bu ham чистый qilingan ko'k materialga. Bu shampan цвет ranglari. Buni xona размер i 320 ga 120, 4,5 metr xonadolar tushaveradi uylariga. Bemalol. Aytib o'tib qo'yaylik yag'ini ham. Buni narxi 5 million 800 ming so'm chiqadi. Vodiy Yong'oqdan. bo'ylab доставка bepul. Ha. Endi qarang, mana Yong'oq. har bittasi so'ramayman, hamma aytgan narximiz ichida Andijon, Namangan, Farg'onaga yo'l kira olmaysiz. Olmaymiz, aka, доставка bepul. Boshqa uzoq joylarga arzonroq shopir Topib topib. beramiz, xudo Isuzu xohlasa. katta mashina. Toshkentlar 300 ming, 400 ming, Samarqand 500-600 ming olib ketadi. Yalan surishtirib topib beramiz. Xo'p, keyingi ikkita modelimiz bir xil, rangi ikki xil ekan. Rangi ikki xil. Mana shu ikkalasi, ha? Ikkovsi ham yong'oqda bo'lgan, aka, materiallari. Bu Xitoy gul deyiladi, aka. Kobra Monika bilan bir xil, почти birga bir. Xonalar размер i 320 ga 120. Xonalarni ham ko'rib o'zgacha ishlangan, aka. Xona boshqacha ekan. Qirra deb, aka, chiroyli, полный gul aylantirilgan atroflariga ham, aka. Bunaqa ham qilib beraverasiz. Bunaqa ham qilib beramiz, aka. 8 qirra. Xolos, bunaqa dumaloq shaklda ham qilib beramiz. Puli bir xilmi? Puli, aka, buni 6 million 100 ming so'm obunachi. O'tgan safar 6 million 200 qo'yganmiz, bu safar 6 million 100 ming so'm. Yong'oqmi bu? Yong'oq ikkovsi ham. Ikkalasi ham. Ikkovsi ham. Bu oq цвет i, bu shampan цвет i. 6 million 100. Ottocento material, bu ham Ottocento material. Xonani ikki xil qilib bera olasiz, xohlagan. Xonani xohlagan to'rtburchak, to'rtburchak, manaqa 8 qirra, 8 qirra, olsa avangiz avani qilib beramiz, aka. Xo'p. Haligi variantlardan ham qilyapsizmi, aka? Arzonroq variantimiz, aka. Ha. Листва yda. Bu yo'q, bu yong'oq, aka. Xo'p. Bu yong'oqdan ishlangan, листовой fasonda o'xshatib ishlangan yong'oqdan, lekin, aka, bunimiz materiallari турецкий materialda bo'lgan. Xo'p. Gullari kelgan. Mana shuni листва ydan chiqaruvdik oldingi Ha, videoda. Unga chiqargan, man uni ko'rsatib o'tamiz, aka, hozir. Bunimiz 12 tali yong'oqdan bo'lib, aka. Buni stoli kichikroq Buni bo'ladi. Stoli 2.75 ga 1.10 bo'ladi. Ha, Bu ham 2.75. albatta xon taxta bo'ladi ishlasa, 35 santimetrli. Buni puli, aka. 4 million 500 ming so'm доставка ichida bo'ladi. Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab aka, obunachilaringizga Xudo xohlasa. Shu ekrandagi nomerlar bemalol telefon qilinglar, 6096 Telegram, WhatsApplari bor, so'rasanglar katalogini tashlab beradi. Albatta. Aloqaga chiqarasizlar. Xudo xohlasa. Keyingi ishimiz aka, bu ham yong'oqdan. Qoplama. Qoplama fason aka. Скромный roq so'raganlar. Chesterli bo'lgan aka. Ranglari shampan цвет, xonlari 275 ga 1.10, xon taxta bo'ladi. Ayollar oddiy emas, qavatli ishlangan, ko'ryapsiz. Xo'p, Buni narxi aka, bu ham 4,5 million so'm obunachilaringizga. 4,5 million. A? 4,5 million. Bular hammasi 12 talik ekan, a? 12 talik, Aka? 12 ta terilgan. Endi haligi qarang, kimdir meni zalim 9 metr aka desa, sizga 20 talik tushadi deyishingiz mumkin. Bir 6 metr desa 14 talik tushadi deyishingiz mumkin. Aka, shunaqa qilsa kimdir telefon qilib endi aka obunachilar. Mana shu qoplamadan yoki mana u guldan yoki Monika Kobradan aka. Shohboz aka, menga hisoblab bering, nechtalik tushadi. И keyin rangini mana обои mga, gilamimga, pardamga moslang aka desa, заказ ga buyurtmaga aka. Qilib beramiz aka. Bera olasiz. Uyni размер ini aytadi, uyni pardani tashlasa rasmdan. Unga qarab ishlab beraveramiz aka. O'zi oldingi videolaringizda shunaqalar Qonday o'zi. Qonday Постоянно qilyapti. siz chiqaverasiz. 2 yil ham ishlaymiz, 3 yil ham ishlaymiz почти. Mana Xudoga shukur, joyli ishlab kelyapmiz, birovni aldamaganmiz, o'zidan guvohsiz mana. Ishongan chiqamiz, ishonmasa chiqarmaysiz videodan. Buyurtmaga qilib bera olasiz. Albatta. Xo'p. Xo'p, buni aytib o'tdik aka. Keyingisi aka, hozirgi yong'oq ishimizni, shampan цвет imizni, uni oqimizni коричневый varianti. Ha, 4 million 400 dedik. 4 million 400 edi, коричневый varianti. 4 Xo'p. million 400, xonlari коричневый 275 ga 1.10. Xo'p, tushunarli. Keyin tepadagi богатый ishimizdan hozir tayyor bo'lyapti, tayyorlab qo'yib qo'ydik videoga. Заказ ga qilyapsiz. Albatta aka. Shunaqalari ham bor. Bunaqalarni ishlab beramiz aka. Xonlari akvarium holatga, oyoqlari simag'la qilib 14 talik, 12 taligini 15 million chiqarib beryapmiz Buxoroga tayyorlayapmiz. Endi bu o'ziga yarasha. O'ziga yarasha скромный ko'ryapsiz aka. Yog'ochi nima buni? 100% yong'oq aka. Ha, buni богатый larni ham ko'rsatasizlar-da ranglar. Hozir mana turibni ham ko'rsatamiz aka. Yo'q. Buni ham Xo'p. qilib beramiz aka, ishlab Bu beramiz. коричневый mebelimiz 12 talik, bu ham 4 million 400 ketdi. Ketdi aka. Xo'p. Bu ham mana shu hozirgi ishimizni oqidan, anavi коричневый imiz oqidan, bu ham 4 million 400 chiqaveradi. Aha. Bir xil. Mana shu uchalasi bir xil haligi. Uchalasi to'rt xil, bir xil почти, 10 10 Tushunarli. bir xil aka. Tushunarli. Endi bu arzonroq ishimiz, листовой. Boshida aytdik-ku. Ha, arzonroq ishimiz листовой. Buni 12 taligi aka hozir 3 million 300 ming qilib beryapmiz omma. Rostdan ha? Chinda ko'tarilib Buni ham qoldi. доставка bepul qilib berasiz? Albatta aka. Xo'p, 3 million 300. Mana 3 million 300 ming so'mga shampan цвет, orqalari pardachali aka mana. Parda ekan orqalari mana. Oddiy emas. Mana aka. Xo'p. Xonlari xon taxta bo'ladi, ayoqlari qavatli ko'ryapsiz. Mana краска sepyapsiz Shobbos aka. Aha. Mana shu nima турецкий краска? Турецкий shampan цвет, Turkiyadan keladi. Ana shuda haligi shuni ham aytingda, oddiy arzon краска emas. Yo'q, oddiy sura emas. Bu haqiqiy pag'rini aka 150 dollar olamiz. Ha, ana shunaqalarni 150 aytib dollar. qo'yingda. Bir komplekt o'ziga bir 200 ming so'mlik краска ketadi, ochig'i gap. Ha, Hali ana. 50-100 ming so'mlik краска olmaymiz. Bunga toza краска olinadi. Bunichi aka Arzon iloji ishga ham, boricha qimmat ishga ham. Shunaqa краска largacha tushuntirib o'ting, chunki mana obunachilarimiz nima olyapti, hamma narsani bilib ko'rib To'g'ri. olishgani ma'qulda. Sizga balki telefon qilib краска si qayerdiki, O'zbekistonmi, Turkiyami deb Турецкий. so'rashi mumkin aka. Краска miz турецкий aka. Materialimiz Атеченто materiali aka, корейский material aka. Моющий material. Hop. Zo'r. Yuvsa ham Xonlari, bo'laveradi. ha, MDF 275 ga 1.10, xon taxta qilib ishlatsa ham bo'ladi. Oyog'i ham mana bu oddiy emas, qavatli bo'lgan. Demak, shu turishini 3 million 300 300 ming berasiz. so'm 12 talik. Bo'ladi aka. E, qo'y, gap yo'q. Endi keyingi ishimiz Богатый lardan ham qilib Богатый. qo'yibsiz. Oyoqlari simali ekan. Oyoqlari simali, xonlari akvarium xon aka. Ha, qo'lda qilinadi ya bu bitta bitta. Gullarini qo'lda terib Ichiga chiqasizlar. teriladi aka, bu qoqiladi, sepiladi aka. 12 talik bu ishimiz aka. Xo'p. Yog'ochi nima buni? И nomini Buni nima? yog'och- Modelni nomi. Model nomi Graf buniki Graf. aka. Oyoqlari gulli. Oyoqlari gulli aka buniki. Materiallari aka однотонный material ishlangan. Чистый lik berganmiz aka. Uni endi xohishiga qarab o'zgartiramiz. Albatta, uyini обой larini, pardani rasm tashlasa unga qarab ishlab beramiz aka. Nechtalik bu aka? Bu 12 talik aka. Yong'oqdan. Bu yon, yo'q, bu bunimiz aka chinordan, bunimiz. Chinor. Bunimiz chinordan aka. Buni narxi aka Necha pul chiqarib berasiz? Obunachilarga 13 million qilib beramiz. 13 million. 13 million mana Shu shu turishi. turish 12 talik. Orqalari pardalari bor Pardali ekan. bo'lgan aka. Katta ish aka. Katta богатый ish. Габарит i katta ekan bu. Габарит i katta Graf. aka. Buni motorni bitta turibdi, ko'rsatamiz. Xo'p, uni ham ko'rsatamiz. Demak, Chinordan Graf modelimiz Bagatisi 13 millionga. 13 million so'm. 12 talik. Akvarium xonalari bilan. И mana hozirgi ishimiz yong'oqligi mana. Xo'p, Bu ham ash graf bilan bir Grafni xil. boshqachasi. Ha, materiali Attecento materialda bo'lgan. Oyoqlari simali. Oyoqlari simali, xonalari akvariumda. Bu ham aka chinormi, yong'oqmi, qanaqa? Bu yong'oqdan aka bu ishimiz. Bunisi yong'oq, Aha, unisi chinor. Bunisi chinor aka. Xo'p, tushunarli. Akvariumlari bor bunda. Akvariumlari bor aka. Buni aka obunachilaringizga 14 million so'm chiqarib beramiz. 14 million, Model ha? bo'ladi, dastlabki bepul. Ichida Tushunarli. beramiz. Tushunarli. Yaxshi, bo'ladi. Mana Xudo endi xohlasa. aka aytilgandek, Aha. ranglarini o'zgartirsangiz puli o'zgarmaydi. Yo'q, o'zgarmaydi aka. Qachonki donasi ko'paysa, metri Albatta. uzaysa, pul o'zgaraveradi. Shu pul o'zgaradi aka. Metr o'zgarib, xona rasm qo'shiladigan bo'lsa, keyin o'zgaradi. Ungacha o'zgarmaydi aka. Eng Keyingi oxirgisini ko'rsatishdan oldin qarang, Shohboz aka. Aha. Bari savol bo'ladida, uzoq Albatta. joylar, mana yaqin joyga borsangiz, Aha. o'zingizdan berib yuboradi pul. To'g'ri, to'g'ri. Uzoq joylar pulni plastikdan tashlasa bo'ladimi? И keyin oldindan tashlash kerakmi? Qanaqa? Aka, shuni aytib o'tib qo'yay. Xo'p, aka, masalan, mana shu ishimiz videodan keyin sotildi, xudo xohlasa, заказ bo'lib, ha. Заказ beraman deydigan bo'lsa, albatta bir bizga oldindan 500 ming so'm klik qilib beradi karta raqamiga. Заклад. Ishonch hosil bo'ladi aka. Xo'p. Qolganini aka, masalan, vodiy bo'yida, vodiy bo'ylab bo'lsa, olib borib uyga yetkazib tushirganmiz aka, o'zim yetkazib olib borib beraman, shaxsan o'zim o'rnatib beraman. Qolgan pulni qo'limga bersa bo'ladi. Agar Toshkentdan yog'i Toshkentgacha mana shu Namangan, Farg'onaga qilib beramiz. Toshkentdan boshlanib Toshkentga bo'ladigan bo'lsa, hop, Toshkentdagilar ham 500 ming, 400 ming заклад solib beradi. Qolganini mashinasini tayyorlab, mashina gaplashib, ortib turgan paytimizda qolgan pulni klik bilan chiqaraveramiz. Demak, Xudo xohlagan shu. Shopirga berayotganingizda siz расчёт qilish kerak. Albatta, biz расчёт Yetib qilamiz. borsa emas. Yo'q, shopirga yetib borganda qo'liga доставка sini beradi. Bizni pulni qo'l tushiradi aka. To'lov oldindan. To'lov oldindan, lekin ishga garantiya sifatiga hamma yo'g'a javob qilib beramiz. Bo'ldi, xo'p. Aka, endi eng oxirgi modelimiz Xitoy atirgulni Xitoy atri qoplamasini qoplamasini qilib qo'yibsizlarmi? Qog'ozli. Bunaqasi chiqmadi oldin lekin. Ha, buni aka o'xshatdik, xudo xohlasa chiroyli qilib aka. Chiroyli chiqdi. Ayoqlari ham ko'ryapsiz, скромный 3D aka. aka. 3D aka. Stolini ham o'xshatib qo'yibsizlar. Akvariumda bo'lgan aka, simali oyoq, tepasiga ham aka rober xizmatda gullar o'yilgan aka. Maylari Albatta oddiy emas. chizilmagan. 320 ga 120 aka. Bu 12 talik. Bu 12 talik aka. Shu holatda 9 million so'm chiqadi. 9 million. Ha, Ha? Agarda bu qoplama emas, bu ochiq variant deydigan bo'lsa 8,5 million chiqarib beramiz obunachilarimizga. O'zgarishiga qarab. O'zgarishiga qarab aka. Aka, mana haligi oldingi videolaringizdan ham заказ ga qilgansiz, 16 talik, 24 talik, shularni rasmini tashlab bera olasizmi? Tashlab beramiz. So'rasa. Telegram, WhatsAppdan yozishsa, nomerimiz saqlanib turib kelib chiqadi. Rasmni tashlab olinsa, rasm videolarni tashlab beramiz. Yoqqanini tanlaydi, xuddi o'sha bilan birga bir ishlab qilib beramiz. Ana shu katalogingizdan tanlasa ham bo'laveradi. Bo'ladi, Ranglarni, aka. Hamma yo'g'ini. O'zi anaqa musofirdagilar Telegram, WhatsAppdan qulayroq chiqishaveradi aka. WhatsApp yaxshida o'zi. Ha, WhatsAppdan hozir ham заказ oldim. 24 ta заказ oldim. Qayerga? Xorazmga. Xorazmga. Xuddi shundan oldim. Hozir u odam заклад solib berdi 2 million. Qolganini moshinaga bir hafta davomida tayyorlab, moshinaga ortib turgan paytida qolgan pulni chiqarib beraman dedi. Do'stlar, Obunachilarimiz. o'zi mana Shohboz akam aytib o'tdi. Necha yildan beri reklama videolarini chiqarib berib turaman. Shu O'zbekistonda hamma viloyatiga, Qoraqalpog'istondan boshlab Buxoro, Samarqand, Toshkent, hamma viloyatga jo'natyapti obunachilarimizga. Mana nechta nechtasiga qilib berdi. Bemalol buyurtma qilib, заказ qilib, aloqaga chiqsanglar, xudo xohlasa chiroyli qilib o'z muddatida ulgutib beradi. Muddaticha uzoq emas, aka. Yo'q. 5-6 kunda qilib beramiz. 5-6 kun, xudo Holatga xohlasa. qarab, mana shu farqlar ham ichida qilib beramiz, xudo xohlasa. O'rab berasiz ana shunda. O'rab beramiz. Mana Shilinmay ketami deganlarga. Mana shu ishimiz hozir sotildi Toshkentga, hozir mana shuni o'rab, упаковка qilib chiqarib beramiz. Bitta ham ochiq joyi qolmaydi. Yo'q. 400 ming so'mga доставка qilib beryapmiz. Qayerga Shahriga. 400 ming? Toshkentda o'zi shahriga. Toshkent shahriga 400 bir ming so'm, komplekti bir komplekt stol stul 400 mingga olib ketyapti. ketyapti aka. Samarqand 500 ming, 600 ming aka yo'lga qarab. Ha, ha, ha. Qarshilar ham aka shu 5-600 ming atrofi chiqadi. Uni iloji boricha arzonroq shofyor topib beradi. Ishonch shofyorlar bor. O'zi shofyorlar ham hammasi tanish bo'lib ketgan. O'zi Necha petakka yildan beri. chiqsa hammasi aka 200 bormi deb o'zi aytishadi, o'zi bilasiz aka. Eshitdi. Klientlar ham ko'p shopirlar telefon qilyapti, ochiqini aytganda. Shunaqa. Niki bormi Shahboz aka deb. Ishonch shopirlarda. Yaxshi olib borish beryapti. Albatta aka. Xudo xohlasa. Bo'ldi do'stlar, mana bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Shahboz akani o'zi javob beradi. Mabodo telefoninglar Xohlasa. ko'tara olmay qolsa, qaytarib qiladi yoki Telegram, WhatsAppdan Javob yozsanglar, beramiz 24 soat. javob beradi. Endi xudo xohlasa aka hammasini ko'rsatdik. Ko'rsatdik aka. Mana bunaqa qilib o'rab qo'yasiz mana. Xuddi shunaqa o'rab aka xonlarini aka. Mana stollar sotilgan, aka. Navoiyga oq жемчуг li 6 millionga qilib berdik. Xo'p. Tumbalari bilan, aka, hozir O'rashni shunaqa boshladinglar. o'raymiz. Shunaqa o'rashni boshladik, aka. Shilinmay ketami deganlar shunaqa do'stlar. Ketadi, aka. Uni O'rg'otxonda ham sotilgan, aka. Mana. Hammasini ko'rsatdik, aka. Aha. Xudo xohlasa, sizga ham katta rahmat tushuntirib berib turganingiz uchun. Rahmat, aka, sog' bo'linglar. Do'stlar, mana videomiz ham o'z nihoyasiga yetib qolyapti. Mehnatimizga bitta layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, shunaqangi arzon birinchi qo'l ustalardan videolar chiqarib berib turamiz. E'tibor uchun hammaga rahmat, aka. Siz bilan ham yaxshi kunlarda Sog' ko'rishaylik. bo'ling, rahmat hammanglarga. Xo'p.